o'n birinchi yanvar kuni toshkentdagi doktor salimov xususiy klinikasida soliq qo'mitasi va sanitariya epidemiologiya xizmati vakillari ishtirokida tekshiruv bo'lib o'tdi klinikaning qabul bo'limi navbatchisiga ko'ra tekshiruv natijasida bir qator kamchiliklar aniqlangan bizni klinikani ses bilan nalog xodimlari o'n birinchi yanvarda tekshirishdi jarima yozib ketishdi deya boshqa tafsilotlarga to'xtalmadi doktor salimov xususiy klinikasi xodimi toshkent oqshomi gazetasi xabariga ko'ra bu kabi tekshiruvlar toshkentdagi jami yigirma beshta klinikada o'tkazilib tibbiy muassasalarning ish faoliyati tekshirilgan xususiy shifoxonalarda yuqumli kasalliklar yuqtirish holatlari bo'yicha fuqarolardan tushgan ko'plab shikoyatlar ortidan ushbu reydlar o'tkazildi deya yozdi toshkent oqshomi gazeta shuningdek xususiy klinikalardagi tibbiy xizmat sifati va shifokorlarning malakasizligi borasidagi shikoyatlar bunday tekshiruvni o'tkazishga sabab bo'lgani aytilmoqda reyd natijasida aniqlanishicha tekshiruv o'tkazilgan barcha xususiy klinikalar faoliyatida ko'plab qonunbuzarliklar aniqlangan toshkent shahar yunusobod tuman soliq inspeksiyasidan olingan ma'lumotga ko'ra tekshiruv natijasida soliqqa oid jinoyatlar ham aniqlangan ayrim klinikalar tegishli litsenziyasi bo'lmagan holda bemorlarni statsionar holatda davolab kelganlar deyarli barcha klinikada daromadni soliqdan yashirish holati aniqlandi deydi yunusobod soliq inspeksiyasining navbatchi xodimi toshkent oqshomi gazetasi yoyinlagan xabarga ko'ra reydlar natijasida mijozlarga narkotik va psixotrop moddalarni tarqatishda qo'pol xatoliklarga yo'l qo'yilgan bemorlarni davolashda muddati o'tgan dorilardan foydalanilgan reydlar davomida klinikalarda sanitariya qoidalari buzilgani ko'proq foyda ko'rish yo'lida soxta tashxislar qo'yilgani shifokorlar xizmat uchun katta narxlar belgilangani kabi kamchiliklar aniqlangan o'n to'rtinchi yanvar kuni o'zbekiston telekanalining axborot dasturida ham xususiy klinikalar faoliyati tanqid qilindi axborot dasturida aytilishicha tekshiruv o'tkazilgan muassasalarda ellik nafar shifokor mehnat shartnomasisiz ishlayotgani aniqlangan shuningdek tekshiruv payti bu klinikalarda tibbiy xizmat ko'rsatishdan tushgan tushum pulini inkassatsiya qilinmagan holatlari natijasida jami taxminan bir million aqsh dollari miqdoridagi pul qayd qilingan ayni paytda tekshiruv o'tkazilgan yigirma beshta xususiy klinikaning barchasiga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atilgan hozirda toshkentdagi boshqa xususiy tibbiy muassasalarda ham tekshiruv o'tkazilishi rejalashtirilgan toshkentdagi xususiy poliklinikalardan birining xodimasi o'zini oshkor qilmagan holda aytishicha barcha xususiy tibbiy muassasalar xodimlari tekshiruvlardan xavotirda o'tiribdi biza eshitdik katta anaqalar tekshirayotganini eshitdik tekshiruv bo'layotganini xabarimiz bo'ldi mana shunaqa katta katta klinikalarni tekshirishayotganini eshitdik biz lekin mana hamma joy anaqa o'zbekistonda xususiy tibbiyot nisbatan rivojlanmagan sohadir va joriy qonun va me'yorlar uning rivojiga hissa qo'shmasligi aytiladi bundan tashqari o'zbekistonda barcha sohalarda avj olgan korrupsiya darajasi va xususiy mulkning himoyalanmagani jumladan xususiy tibbiyotning rivojiga to'sqinlik qilishi aytiladi